So'nggi yillarda tadbirkorlik va kichik biznes faoliyatini qo'llab-quvvatlash, ular orqali yangi ish o'rinlarini yaratish davlat siyosatining ustuvor yo'nalishlaridan biriga aylandi. O'zbekistonda mikro, kichik va o'rta biznes subyektlarini moliyaviy xizmatlar va imkoniyatlardan yanada yaxshiroq foydalanishga erishishlarini qo'llab-quvvatlash loyihasi doirasida qator ishlar qilinmoqda. Xususan 15 oktyabr kuni Yaponiya xalqaro hamkorlik agentligi va Hamkorbank aksiyadorlik tijorat banki o'rtasida 35 million dollarlik kredit kelishuvini imzolash marosimi bo'lib o'tdi. Tadbirda ishtirokchilar so'zga chiqib, ushbu loyihaning O'zbekistonda kichik va o'rta biznesni rivojlantirishdagi o'rni va ahamiyati xususida o'z fikrlarini bildirishdi. Oktyabr oylarini boshidan boshlab biz o'zimizning uzoq yillik hamkorimiz va aksiyadorimiz bo'lgan xalqaro moliya korporatsiyasi ko'magida Yaponiya hamkorlik agentligi bilan birgalikda bugungi bitimni imzolashga muvaffaq bo'ldik. Ushbu bitim orqali men o'ylaymanki, mikro, kichik va o'rta segmentdagi mijozlarning soni O'zbekistonda yanada ortadi va ularning bankimizning iqtisodiyotiga qo'shayotgan hissalari ko'payadi va shu orqali yangi ish o'rinlari ham yaratiladi. Ushbu loyihaning o'ziga xosligi shundaki, JICA va Hamkorbank o'rtasidagi bugungi shartnoma JICA'ning O'zbekiston bank tizimiga qilgan davlat kafolatsiz birinchi kelishuvi hisoblanadi. Shu kungacha Yaponiya xalqaro hamkorlik agentligi O'zbekistonga hukumat kafolati asosida investitsiya kiritib kelgan. Bugungi tadbirda Hamkorbank bilan uzoq yillik shartnoma imzolandi. JICA bu butunjahon bo'yicha kichik biznes va xususiy tadbirkorlikni ijtimoiy va iqtisodiy qo'llab-quvvatlovchi tashkilot. Shu bilan birga O'zbekiston hukumati bilan ham katta hamkorliklarimiz mavjud. Davlat sektorlarini, texnik korporatsiyalarni qo'llab-quvvatlaymiz. Shu bilan birga kichik biznes va xususiy tadbirkorlarni ham, chunki ular iqtisodiy rivojlanishning bir qismi sanaladi va bugun biz kichik biznes va xususiy tadbirkorlarga yordam beruvchi Hamkorbank bilan shartnoma imzoladik. Xususiy sektor davlat iqtisodiy rivojlanishi uchun asos hisoblanadi. Biz ular uchun asosiy moliyachi bo'lishni xohlaymiz va bu hamkorlik orqali ko'proq yapon hamda boshqa davlat tadbirkorlarini O'zbekistonga jalb qila olamiz deb umid qilaman. Biz 2010 yildan beri O'zbekistonda bank tizimlariga sarmoya kiritish orqali hamkorlik qilib kelmoqdamiz. Shu yillar davomida biz 60 million AQSh dollari miqdorida investitsiya kiritdik. Xususan biz iyulda JICA bilan birgalikda 15 million dollar investitsiya shartnomasini imzoladik. Bu sarmoya asosan ayollar biznesiga qaratilgan. Biz Hamkorbank bilan ishlayotganimizdan mamnunmiz. O'zbekiston bank tizimida yirik xususiy moliya tashkilotlaridan biri hisoblangan chet el kapitali ishtirokidagi Hamkorbank aksiyadorlik tijorat banki mamlakatimizning yetakchi top 10 banklari qatoriga kiradi. Respublikamizning barcha hududlarini qamrab olgan filiallar bank xizmatlarini barcha hududlarga, ayniqsa uzoq qishloq joylariga ham kirib borishida salmoqli hissa qo'shmoqda.